savol falonchining hurmatidan deb payg'ambarlar yoki avliyolarni vasila qilish mumkinmi? Vasila bu katta bir masala, katta bir masala. Uni kitoblarda chiqardik. Juda batafsil o'rganmoqchi bo'lganlar o'qivasin. Bu vasila masalasi ahli sunna va jamoa bilan ba'zi bir toifalar o'rtasida talashuvli masala. Xo'p, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni vasila qilish borligi to'g'risida hadislar bor. Hazrati Umar radhiyallohu anhu Abbas ibn Abdul Muttalib Rasulullohning amakilari Abbas Hazrati Abbasni vasila qilib yong'ir so'rab duo qilganlari bor. Buni men o'zim ehtimol xato bo'lar, lekin tahqiq shu bo'ldiki, banda urinib duo qilib, qo'lidan kelgan barcha choralarni ko'rib, hech ishi yurishmay qolganda aniga qilsa bo'ladi. Rasulullohni vasila qilib, boshqa qilib bir namoz bor. Usmon ibn Hanif degan sahobiyga Rasululloh o'rgatganlar. Ana shu namozni o'qib turib so'raladi. Haligi gap, o'zi urinadi, duo qiladi, harakat qiladi bo'lmaydi. Hazrati Umar ham o'sha ochlik yilida shu ishni qilganlar. Oldin ilojlarini boricha shu ochlikka qarshi kurashganlar. Odamlar yopirilib sahrodan kelavergan och qolib. Misrdan karvonlar olib kelib, hammasiga kechalarimdan qozonlarda tuyalarni so'yib, pishirib, tarqatib, shu qurg'oqchilik oqibatida shunaqa bo'lavergandan keyin oxiri yana keyin kelib onalarimizdan Rasulullohning ridolarini qarzga so'rab olganlar. Biz bir yomg'ir so'ramoqchimiz, shunga ridoni berib turinglar, keyin qaytarib beraman deganlar. Ridoni yopinib, o'zlari yalonbosh, yalong'oyoq bo'lib yig'lab chiqqanlar. Ayollar ham chiqsin, yosh bolalarni ham olib chiqinglar deganlar. Hammani namozgohga Madinani tashqarisiga olib chiqib, keyin istisqo namozini o'qishganda Abbos qani, Abbosni chaqiringlar deganlar. Hazrati Abbos chaqirganda, "Ke, mana yerda tur, hozir biz duo qilamiz" deb turib, qo'llarini ko'tarib, "Ey Alloh, ne payg'ambar Alloh, seni payg'ambaringni biz vasila qilar edik borlik va paytlarida. Endi mana amakilari Abbosni vasila qilamiz, bizga yong'ir bergin" deb qo'llarini ko'tarib duo qilib turganlarda duosi tugamay yong'ir boshlangan.